Assalomu alaykum. Mana, xudo xohlasa, podvalimiz. Podvaldan tushganimizda ход. Tushganimizda bitta katta zal. Televizor, потолок натяжной bo'lgan. Подсветка. Laminat bo'lyapti. Ozgina chalishlarimiz qolgan. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Garderob bo'ladi. Bitta xona bor, bu yerda ham laminat. Usta bo'syapti. Yo, usta, yo'q. Charchab qolmayapsizmi? Olyapsizmi? Joningiz sog'mi? Oz qolibdi-ya, usta. Butun xizmatingiz O'zbekiston bo'ylab, a? Bo'ldi, bo'ldi. Aloqaga chiqishaversin, a? Bo'ldi, aka. Mana, bu namoz o'qiydigan xonamiz. O'ta chiroyli chiqdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu podvaldan chiqqan joyimiz. Podval birinchi etaj, bu вход ikkinchi etaj. Katta usta. Ha. Bo'ldi mana. Tegalari manaqa tegaveradi. Kuzatishda davom etinglar, o'zinglar ehtiyot qilinglar. Kanalga подписка bo'lmaganlar, подписка tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar, do'stlar, charchamanglar.